Motor есть, Baho, ketdik. Manimcha, hammada shunaqa tanishlar bo'lsa kerak. Ya'ni bu va'dabozlar. O'rtoq, menga 1000 so'm berib tur. 2 soatda pul keladi. Hozir срочно berib yuboradigan joyim bor edi. Kutib. Yo'q bo'lib qolmaysanmi? Yo'q, ey o'rtoq, nima degani u va'da. Qarang, Soatda. Lekin. Javob. 2 soatda ответ bo'ladi, 100%. Og'ayni, o'sha kuni 2 soatda ответ qilaman deding. 2 oy bo'ldi уже, pulimni ber, iltimos. Iltimos qilyapman sandan. Berib yuboraman, Baho, endi 2 oy bo'libdi-ku, namincha eshigim tagiga chiqa olmasang, qochib ketayotganim yo'q-u. A, xo'p, bo'pti, pulimni ber, ketaman man ham. Namchi yalintirma sen odamni. Sandanchi umuman pul so'rab bo'lmas ekan, boru begonadan so'ramaymanmi? Minglardan so'ragan kunimga. O'zi o'sha kuni pulni so'rayotganingda ko'zing yoqmayapti menga. Крах. Bahodir aka, Да. можно вас спросить? Да. Man xotiningiz bo'laman? Jinvoy, bu nima deganing? Да, конечно, я тебе обещаю. Va'da berasizmi? Конечно, san maniki bo'lasan. To'yimiz bo'ladi. Menga qara, успокойся, успокойся. U menga qara, yig'lama. Ты мне обещал, ты меня обманул. Yo'q, yo'q, man seni обманул Va'da berasiz-ku. Bo'pti, menga qara, bo'pti, menga qara. To'ydan keyin yo'q bo'lib qolmayman. Xo'p, bo'ladimi? Bo'ldi, bo'ldi. Menga qara, mani to'yim vaqt hozir buzib yuborasan to'yimni. U. Baho, Baho, qaynating chiqyapti. Menga qara, bo'ldi, bor, ket, yo'qol. Bo'ldi, bor. Jasur, Yandexga savollaring tez. Xullas, mana bu кухня dagi mebelim bit bo'lgan. Mana shu yerga eshik qo'yib olsam bo'ldi. 10 kundan keyin uy ko'rarga odam keladi. Успеть qilib bera olasanmi? 10 kun emas, 5 kunda qilib beraman man sizga, okey? Va'dami? Va'da. Kelinglar, kelinglar mehmonlar, kiraveringlar, kiraveringlar, bemalol. Oyoq kiyim qoldiravering, kiravering, kiravering. Eshik oxirigacha bitmabdi-yu. Sizga nima qizig'i bor? Kiraversangizchi, o'tiring, bemalol, Endi bemalol. gapirdim, qo'ydim-da, aka. Ovqatlanib oldingizmi? E, nimaga unaqa qilasiz? Man uchun o'zingizni asrang. Man ham siz uchun o'zimni asrayman-ku. Nimaga unaqa deysiz? Man va'da beraman. Nima bo'lishidan qat'iy nazar sizni kutaman. Qalaysan? Yo'qol bu yerdan. Nima? U ichkarida qaynonam, qaynotam, erim bor. San ko'rsa dabdala ish qilishadi. Zo'ru, chaqir ering. Hammasini aytaman. Sen menga va'da bergansan. E, man erimga ham va'da berganman. Ket. O, kutaman deding-ku. E, bor, yo'qol.